Xudo xohlasa aytilgan manzilga ham keldik. Ustilovkani ham boshlab oldik. Sara tursin, chekka tarafida tog' tepasida ekan, qiladigan ishimiz. Sekin o'rnatib boshlaymiz. Xudo xohlasa ertaga kechgacha tayyorlab beramiz. Mana. Xudo xohlasa tayyorlar tayyor. O'rnatib bo'ldim. Hozir kamchiliklar bor, kamchiliklarni olib kelib berishsa tezlashtirib bitirib beraman. Ama manzara zo'r, havo zo'r. Muzdek chopadi.